Niyetlerini Allah Teala icabet kılman bolsun nimet sizlərə panadollarınızda şimdi yaxşılıqlar bir təbriklər qutlab var bolsun Allah Teala'nın özü nəsib roza degan bolsunuz. Başım qoyay bugün xoku poyingizga. Qalbim tola mehr daryo soyingizga. Mehribonim tanxogina jona jonim boringizga şükür ona boringizga. Neki bolsa hammasidan qimmatimsiz. Pok iymonim yorug yuzim himmatimsiz. Bu dunyodan topib olgan jannatimsiz. Dünyalardan topuk olgan cennetimsiz. Boringizga şükür ona, boringizga. Hamisha ana jonlarimiz baxtimizda sog' salomat. O'zlar xudo xolasa mana xushovoz xonandamiz Jo'rabekdan ona haqida chiroyli qo'shiq eshitgan. Mana. Mening aziz umidvorim, ko'zimning tabriklab o'tirish barcha-barchaga muyassar etgan bo'lsiningiz. Xudo xolasangiz barcha-barchaga yaqin qishda xatirlaymiz. Hali o'yin kulgular bo'ladi. Bizda ketganimiz yo'q. Xudo xolasa bu yoqdan yana kichkina tabriklamiz. Shuncha bemalol sizdan, ha, noz ne'matlardan totib ovqatlanib o'tirasiz. Ketdik.